Assalomu alaykum, uyim joyimda yurgan yurtdoshlar. Assalomu alaykum, bolam chaqam deb sarpo yig'ayotgan ayollar u opa singillar. E'tiboringizda jonli efir gap chiqdi tok shousi. Bugun yana siz bob mavzu haqida fikrlashamiz. Albatta, bugungi mavzuyimiz esa uyimda sarpo janjali. Ha, o'zbegimning to'ylari sarposiz o'tmagan, menimcha o'tmaydi ham, ammo lekin bizga bu borada ovozli murojaat kelib tushgan. Ayni lahzalarda ushbu ovozli murojaatni tinglaymiz va undan so'ng esa ekspertlarga yuzlangan holda fikr va mulohazalarga kirishamiz. Siz ham ovozli murojaatni tinglaganingizdan so'ng o'z fikrlaringizni Telegram manzilimizga yo'llash imkoniyatiga egasiz. Albatta, Telegram manzilimiz esa ekranlaringizda bemalol fikrlaringizni, mulohazalaringizni yozib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat, agar rejissyorlarimiz tayyor bo'lsa, ovozli murojaatni eshitamiz birgalikda. Assalomu alaykum, gap chiqdi. Ko'rsatuvni ijodkorlari. Ochig'i bu muammoni aytishga ham odam uyaladi. Xullas, xonadonimizda 3 farzandmiz. Men turmushga chiqib ketganman. Mendan keyin ukam uylantirdik. Singlim bor. Singlimni uzatish arafasidamiz. Xullas, arzimagan ikir chikirlardan hamma muammolar kelib chiqishni boshladi. Kelgan sovchilar hammasini o'zimiz qilamiz, o'zimiz ko'taramiz, sizlar xotira olmanglar deb ota-onamni qo'ndirib, xullas sinimni qo'lini so'rab, roziligini olib ketishdi. Keyin sovg'a berish boshlandi, bir-birligini tanishish boshlandi. Oqvorar, undan keyin moliyorga ham kun yetib keldi. Shu moliyoy ishda borgan biz tarafdan borgan ayollar nimagadir xafaroq bo'lib qaytib kelishdi. Sababini so'rasak, unchalik qilgan mebellari va pardalari yoqmagan degini aytishdi. Onam xafa bo'ldilar, nima qilamiz endi dedilar. Shu telefon qilib hol-ahvol so'ragandek qilib ozgina gap olay qudadan deb telefon qilsalar, qilgan mebellaringiz ham pardangiz ham yoqmadi. Mayli, mebellarni almashtirib bermasiz ham, lekin pardani almashtirib bermasangiz bo'lmaydi. Men bunaqa uyni mehmon kuta olmayman deb zarda bilan oyimni xafa qilib qo'ydilar. Keyin onamni qon bosimlari ko'tarilib ketdi, mazalari bo'lmaganiga, bundan dadam xabarlar bo'lganiga, dadam to'yini to'xtatishi boshladilar. Hammani xullas kayfiyati tushib ketdi. Men o'rtaga tushib, yo'q, qo'yinglar, unaqa qilmanglar. Ular ham shoshibdi. O'ylamasdan gapirib qo'ygandir, jahl ustida gapirib qo'ygandir desam, yo'q. Odamlar yo'q, bo'lmaydigan ish bo'lmagani yaxshi. Boshidan bo'lmagani yaxshi. Halitdan buni arzimagan ikir-chikirlarni deb shuncha muammo qilayotgan bo'lsa, ertaga 2 yil, 3 yildan keyin ham farzand bo'lgandan keyin ham shunaqa muammolarni qottalashtirib to'polonga aylantirishadi. Buni tushunadigan oilaga o'xshamayapti, buni ziyoli oilaga o'xshamayapti deb rossa jahllari chiqdi. Xullas kalom, hozir sinimni to'yi to'xtatish arafasida turibmiz. Nima qilishga hayronmiz. Sinim kuyov bola bilan bir-birligini yoqtirib qolishgan. Qudalarning orasiga ancha gaplar o'tib, sovuvchilik tushdi. Hali to'y bo'lmasidan shunga nima qilishga hayronmiz. Biron bir joyali maslahat kutamiz sizlardan. Mana ovozli murojaatni ham eshitdik. Juda ham muammoli vaziyat boshqotgan insonlarga aynan mana shu mavzuda maslahat berish ham biroz albatta qiyin. Ayni lahzalarda bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz bugungi mavzuyimizdan o'zlariga tegishli bo'lgan xulosalarni chiqarishadi degan umiddamiz va shu fursatlarda ekspertlarimizga assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum, Sevara opa, siz psixologsiz, mana ovozli murojaatni ham eshitdingiz va sizni fikringizni eshitamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Bu juda achinarli holat. To'y arafasida kayfiyati tushirib, shunaqa muammolar chiqarish albatta bu uyatli narsa. Lekin men o'ylaymanki, o'zimni hayotiy tajribamni juda to'g'ri qilishibdi. Chunki bu inson pardagaki ahamiyat qilibdi arzimagan. Vaholanki parda insonning baxtini belgilab bermaydi.
pardaga ki ahamiyat qildi, bu hamma narsaga ahamiyat qilinadi. O'z vaqtida bir-biriga to'g'ri kelmaganligini tushunishibdi. Men bundan xursandman, chunki mashi insonni dunyo qarashini belgilaydi. Undan tashqari men yana bitta shunaqa guvoh bo'lganman hayotimdagi bir uyga qizga sovchi kelgan, juda ham yaxshi oila, ziyoli, o'g'li ham, onasi ham ziyoli ayol edi, lekin qizi onasi dom ekan, kvartirada turar ekan, men bermayman. Deganlar. Hozirchi mana qarang, ovozli xabarni yo'llagan yurtdoshimizni ovozli xabarlardan so'ng juda ham yaxshi qilishibdi deyapsiz, lekin bu yerda yoshlarni bir-biriga ko'ngil qo'yganicha ular bir-birini seva boshlagan edi. Hozir endi bir-biridan ayrilish ham ularga agar yoshlar kap-katta insonlar mol va davlatida bu yoshlarni baxtiga qandaydir rahna solishyapti. Agar yoshlar sevishi bir-biriga ko'ngil qo'yib bo'layotgan bo'lsa to'y, kuyov albatta onasi bilan gaplashish kerak deb o'ylayman. Onaga maslahat berish kerak. Mayli hozircha to'y o'tursin, 1-2 oyda men o'zim shu pardani qilib beraman desa, shu muammo bo'lishi mumkin. Xo'p, kuyov onalar bilan gaplashdilar, onalari o'g'illarini gaplariga quloq soldilar. Quda taraf endi kechirisharmikin, nima deb o'ylaysiz? Endi albatta kuyov shu qizi deb shu onasi bilan gaplashib, shu muammoni hal qilgandan keyin kuyovni hurmat qilish kerak. Albatta menimcha masalan men mayli degan bo'lardim. Gulxan opa, sizning fikringiz qanday? Sarpo surug'larni o'zi aslida qilish kerakmi yoki yo'qmi? Bularni ham me'yori bormi? Endi assalomu alaykum, to'y boshlagan quda poshalar, kelinjonlar va kuyovjonlar. Bizda eskida gap bor. Qistug' deymi, beshikka sol, sarpasini teshikka sol, bug'chasini teshikka sol. Har bir ona shunaqangi baxtni xohlaydi, orzu qiladi. Qizim, o'g'lim, yaxshi joylarga kelin, kuyov bo'lsin, go'shangalarga egilib kelin, kuyovlar bo'lsin deydi. Orzularimizni chek-chegarasi yo'q. Orzu qiladi quda, orzu qiladi erkak quda, orzu qiladi kelin, men shunaqangi imoratlar, shunaqa boy joylarga tushay deydi. Xuddi shunaqangi qilib quda ham xohlaydi. Men shunaqangi bir boy vucha qizlarni olay deb. Bu orzularimiz, buni chek-chegarasi yo'q. Buni yo'q, unaqa u bilimli, u anaqa deyilmaydi. Bu orzu, odamlarning orzusi. Endi hozirgi masalaga kelib aytadigan bo'lsak, hech qachon to'yni to'xtatishmasin. U ikir-chikirlar o'zi bosilib-bosilib ketadi. Hech qachon to'yni to'xtatmaylik. Bitta parda nima ekan, jondan aziz, tuyamasu, otmasu, bitta parda ekan. Uni ozginagina o'sha dizaynerni olib borib, o'sha parda tikkanini olib, o'rtada xo'p, nima bo'ldi, nima qo'ydi qilib, hazilga olib, kuldi anaqa qilib, ozgina tuya bo'lgan taqdirda ham mayli, tuya-ku, filamasu, filan. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. To'y bu g'am anduh emas. To'y bu ana tog'oralar bordi, keldi, voy, mamunisi kam ekan, anunisi 3 metr emas ekan, 2,5 metr ekan, yarim metrga ur talash qilish emas. To'y bu xursandchilik. Gulxon opa, to'y bu baxt, o'z taraf, kuyov tarafni aytganlarini qilishi to'g'rimi? Endi hamma narsa nima deydi, kelishuvda. U seni injiqligingni ko'tardim, endi meni injiqligimni ko'tar deb bir xil qudala boshlab yuborishadi-da o'zligisini, ana hayo havaslarini bolalaridan ana qilib. Endi qarang, ovozli murojaatda aytayaptilar boshida, biz hamma narsasini o'zim qilamiz, qizni bersangiz bo'ldi deb aytishgan, lekin vaqt o'tgandan keyin, ha, kelishuv bo'lgan, lekin vaqt o'tgandan keyin nimagadir qaynona o'zgarib qolganlar. O'zi har doim shunaqa bo'ladi. Bu tabiiy holmi? Ayollarga shunaqa bo'ladi, har doim shunaqa bo'ladi. Siz nechta qiz farzandingiz bor? Men 2ta, 3ta qizim bor, 9ta navaram bor. Hammasini joy-joylariga uzatganman. Qudalarimiz bilan har doim kelishgan bizi. Ozgincha bo'lsa ham kelishmovchilik degan narsa bo'lmaganmi? Yo'q. Endi shu o'rinda siz qilgan sarpalaringiz qaysidirlar balki yoqmagandir. Yo'q, unaqa bo'lmagan. Hech ham unaqa bo'lmagan. Qudamlar juda ham farosatli, oqila, mehribon, tejamkor, saxiy, hamma narsani bilib-bilib soat 9 da shu narsa bo'lish kerakmi? 9 da hamma mehmonlar o'tirgan va bizlar borgan. Hech qanaqangi hamma nima deydi, qudalar shunday bo'lsa. Endi ozgina maqtanmoqchiman, meni qudam, erkak qudam, meni quyosh qudam deydi. Endi-da bu ham bizani o'rtamizdagi mehr muhabbat. U tog'ora, ovora, ana bor kel tog'oralar o'rtasida emas. Hech qanaqangi bir anaqa kelishmovchilik bo'lmagan shuncha yildan buyon, ancha uji bolalarimiz katta bo'lib qoldi shu paytgacha. Hammaga nasib qilsin. To'ylarimizda har doim qudalarim bilan maslahatlashib, "Mana buni nima qilaylik? Anoni nima qilaylik?" Bu ham pichirlashib gaplashamiz, hech kim eshitmaydi. Xo'p, maslahatni kim beradi? Siz eshitasizmi yoki siz gapirasizmi? Qudalaringiz orasida.
Balki siz aqlli qudadirsiz. Ularni aytganlarini joyiga qilib kelgandirsiz. Men har doim avvalambor eshitaman. Men rosa eshitaman. Keyin sekin-sekin xulosa chiqaraman. Demak, bu borada eshitish katta natija beradi demoqchisiz. Albatta, albatta, eshitish kerak. Biz endi nima deydi? Bu yerda liderstvo anaqa emas. Bu yerda tushunish. To'y boshladikmi? Oxiriga yetkazishimiz kerak. Yarim yo'lda 2 metr parda deb yoki to'rtta tog'ar yoqa bu yoqa deb yarim yo'lda qaytishimiz kerak emas. Endi qarang, bir xillarning imkoniyati bo'lmaydi-ku. Yo, imkoniyat, imkoniyat. Juda keling shu joyda yoshlari katta bu jonimiz o'tiribdilar. Rahim opa, sizning fikringizni bilaylik, chunki siz juda ham ko'p, hattoki evaralaringizni ham uylantirgan bo'lishingiz kerak. Albatta. To'yi boshi onalar deyishadi. Rahim opa, bu borada yetakchilar juda ham ko'p to'y ko'rgansiz. Yetakchi mutaxassis desak ham bo'laveradi, ayni shu maqsadda. Yo, endi yetakchi bo'lsam ham mani ko'p onaqalarga aralashavermayman, chunki yoshlarni o'zining dunyo qarashi bor, o'zining fikri. Yengicha hayot bizga endi sal baribir ham men ko'p bilamiz, olimiz degan bizdan ham o'ziga yarasha biz uncha-muncha narsalarni bilmay, anglamay, vaqtida tushunmay qolishimiz mumkin-da. Endi bugungi mavzuga keladigan bo'lsa, o'zbek milliy qadriyatlarini eng dunyoda hamma xalqlarning o'ziga xos qadriyatlari bor. Hamma xalqni, o'zbek xalqiniki o'ziga xos demoqchiman-da. Avloddan avlodga o'tib kelayotgan shu to'y, sarpa degan narsalar bu bizani hech qachon tark etmaydi, o'zimizga xos, ham qiziqarli, ham hayotning mazmuniga ham aylanib qolgan narsalar-da. Shu sarpa masalasiga keladigan bo'lsak, hamma o'ziga yarasha, o'zini nima turmushiga yarasha o'zini mablag'iga qarab. Ha, o'zini mablag'iga qarab qilish kerak-da endi. Uni bizani zamonda ham bundan o'sha 50-60 yil davr oldin ham albatta sarpolar yig'ilgan, sarpa qilishga harakat qilingan, uyni bezatishga u davrning o'ziga xos u paytda boshqacha bo'lgan tus ko'rinish. Hozir esa albatta pardaga uyni eng asosiy bezab turadigan narsa pardaga ko'proq e'tibor beriladi. Urg'u beriladi. U o'zicha davolga uyni nimasiga mos xos bo'lish kerak-da. Bu eng muhim tomoni. Biz ham kelin qilganimizda kelib, kelin tomon bizga yoqadimi, yoqmaydimi so'rab, uyni hamma tomonini hisobga olgan holda keyin parda qilishga urinishgan. Rahim opa, o'sha paytlarda ham shunaqa mojarolar bo'lganmi? Endi mojarolar. Yoki hozirdan paydo bo'ldi bunaqa mojarolar? Yo, menimcha u paytda odamlar sabrli, qanoatli bo'lgan, hamma narsaga ko'nikkan. Eng avvalo baxt bo'ldi. Naqa tinchlik, xotirjamlik, to'y juda xursandchilik, juda ajoyib narsa. Inson farzand tug'ilgandan boshlab orzu qiladi, niyat qiladi, to'y qilsam deb sarpo yig'adi. Shu sarpolar men o'zim ham buyursin deyman. O'zim ham hamma navaralarimga atab yaxshi-yaxshi narsalarni atab qo'yganman. Mana Allohga beada shukr. Buyurmadi bitta-bittadan o'sha otini yetib yiqaman, beraman hammasiga. Endi menimcha mana shunaqa ko'rsatuvlar oilaviy har xil majoralarni, har xil ikir-chikirlar orqali kelib chiqadigan kelishmovchiliklar, ajrimlarni oldini olishda shu ko'rsatuvlarni ahamiyati bor. Chunkichi mana o'tirgan ekspertlar ko'pchiligi o'zini hayotidan kelib chiqib gapiradi. Muhim, nomuhim gaplarni gapiradi. Shundan odamlar o'ziga xulosa chiqarib, o'ziga keraklisini olishi mumkin. Chunki hayotda hammani ham dunyo qarashi bir xil emas, har xil. Shuning uchun odamlar o'ziga yaxshi-yaxshi kerakli gaplarni o'ziga xulosa chiqaradi, aytadi-yu, birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil. Shuning uchun mayli sarpo qanaqa bo'lishda qat'iy nazar ikki tomoni kelishuvi bitta asosiy rol o'ynaydi. Kuyov tomon ham, kelin tomon ham. Mani fikrim o'zini ehtiyojiga qarab o'zini Rahim opa keling, ayni damda mana Marg'ub opa o'tiribdilar. Ular qiz uzatish arafasidalar. Agarda sizda ham mana shunday muammo bo'lsa, siz qilgan sarpolar kuyov tarafga yoqmasa, to'yni to'xtatasizmi, qanday bo'ladi? Assalomu alaykum. Yo'q, men to'yni to'xtatmayman, chunki 2 yoshi baxti uchun men har doim kurashaman. Ularni qo'llab-quvvatlayman. Ya'ni kuyov taraf nimani xohlasa, shuni qilib berasiz. Endi
Avvalambor kiyov taraf emas, qizim bilan fikrini eshitaman. Chunki ikkita yosh baxtli bo'lsa bo'ldi. Menga ularning mol dunyosi, ularning pardasi ahamiyatga ega emas. Lekin kiyov tarafga kerak. Endi kiyov tarafga kerak bo'lsa, agar kiyov taraf qizimni yoqtirsa, yaxshi ko'rib qolsa, menimcha pardani so'ramaydi ham. Lekin baribir bizani hozir mana rahmi pamiyatlar qadriyatlarimizda, o'zimizning urf-odatlarimizda chiqqan holatda baribir orzu havasimiz bor. Har bitta qaynanani, masalan, qudandalarni bitta parda bilan hech kim baxtli bo'lmaydi. Mana men bizni Lekin nimagadir shu narsani kiyov taraf tushunmaydi. Endi buni tushuntira bilish kerak. Bunga menimcha ikkita quda kelishilgan holatda bizlar mahallalarda ham shu narsalar ko'p mojaro shundan kelib chiqadi. Men qiz bola bo'lib turmush chiqamda oldingi paytlarda bitta sandiq bilan turmushga chiqardik qiz bolani, to'rtta ko'rpacha. Lekin o'sha bitta sandiq ichida nimalar bo'lmagan? Hamma narsa sig'gan. To'g'ri. Yo'q, qarang, xo'p, o'g'il o'stirgan qaynona, ya'ni onaxon, parda yoqmadi deylik, pardani almashtirishga haqqilar yo'qmi? Kelin tarafga, yo'q, menga parda yoqmadi, almashtirib ketinglar deyishki. Endi menimcha bu narsa noto'g'ri narsa. Endi almashtirib keting deyish kerak emas. Kelishilgan holatda mana shu pardani keling boshqacha qilaylik. To'g'ri, balkin kelin tarafdan sharoiti yo'qdir, balki imkoniyati yo'qdir. Lekin quda ham tushunishlari kerak buni. Lekin hozirgi kunda bilasizmi, Dilnoza, to'ylarga ahamiyat beradigan bo'lsak, hozir uylanayotgan kiyovlar pardasidan tortib, mebeli hammasini o'zlik qilishyapti. To'ppa-to'g'ri shu gapingizga qo'shilaman, chunki hozirgi sharoitda, hozirgi vaziyatda kiyovlar o'zligi qilishyapti. Sababi islom bir tarafdan ham to'g'ri kelmaydi bu narsa. Sababi kiyovda orzu havasi bor. Hozirgi yigitlarimiz onajon hamma narsani o'zim qilaman. Men sizga kelin olib kelaman, bir umr sizning xizmatingizni qiladigan yaxshi niyatlar bilan. O'shaning uchun men hozir bu sinimizga maslahat bergan bo'lardim. Bitta parda uchun talashmasdan kelishilgan holatda qudajon kelish parda bo'lsa men sizga qilib beraman deb qibera qolsinlar. Lekin bir narsani yana aytib o'tish kerak, hamma nima deydi, o'g'il uylantirayotganlar ham ana shu aytayotgan sarpa surovlaringizni, mebellarni olmayapti. Chunki sharoitiga qarab, masalan, 4 ta 5 ta qizini uzatganlar, bitta yolg'iz o'g'li bor. Menga ham qilishsin degan u tarafni, ona tarafni ham orzu havaslari bor, to'g'rimi? Farida opa, siz ham ko'pni ko'rgan ayolsiz. Bu vaziyatda nima qilgan bo'lardingiz? To'yni to'xtatgan bo'larmidingiz yoki qanday yechim topgan bo'lardingiz? Assalomu alaykum. Bu juda ham ali kerakli mavzu bo'yapti. Men bunda to'yni to'xtatmagan bo'lardim. Chunki shunaqa narsa bo'lgan, bir doktorimiz, vrachimiz shunaqa kelin tushirganlarda pardalari yoqmagan. Lekin ularga aytmaganlar deb o'zlari qilganlar o'shalarni. To'y nikoh bo'lguncha nima moliyar bilan orasi bir hafta bo'lganda, bir haftaning ichida o'zlari yoqqan narsani hammasini o'zlari qilib tuzatib qo'yganlar, lekin ularga yetmaganlar. Bu endi bitta parda deb hayot bizish u noto'g'ri. Birinchidan, ikkinchidan shunaqa kaprizni qudalarimiz bor, yo'q emas. Ulardan maslahat olib qilinadi. Mana shu uyga qanaqa svet oling, qanaqa parda oling degan shunaqa narsalar bo'ladi. Ularni rayiga qalab qilinadi. Chunki hali arzimagan narsadan qudachilik bechara 2 yosh mo'ltilab qolaveradi-da, qudalar bir-biri bilan hali kelishmovchilik qiladi-da, to'yini to'xtatib yuborishyapti. Bunda inaki hayoti buzilib ketyapti. Lekin kuyov ham, kelin ham xolaydi bu narsani. O'shaning uchun kelin tomon endi oldin sovuvchi borganda, kuyov tomon. Kelin tomonga yalinadi. Keyin o'sha pataxa bo'lgandan keyin kelin tomon yalinadi u yoqqa borib. Nima qilib bering, nima qiling? O'shanchi azgina qudamiz raylariga qarab bitta parda ekan-ku. O'sha parda deb hayotini buzishga men qarshiman. Chunki hamma narsa topiladi. Agar 2 yosh bir-biri bilan akil bo'lsa, to'yni to'xtatishga hech qanaqa qarshilik yo'q. Bitta parda bilan hayoti buzilish kerak emas. Bizga yetib kelgan bir ismimiz bor. Assalomu alaykum. Eshitib juda hayron qoldim, to'g'risi. Meni ham 3 ta o'g'lim bor. Xudo xohlasa, o'g'illarim hamma narsasini o'ziga qilib uylanishlarini niyat qilganman. Menga qizligini berishsa bo'ldi. Mol va dunyo o'tkinchi baribir deb Toshkentdan Muxlisa ismimiz taqdim etibdilar. Bilasizmi, o'zi sarpo surug' masalasi Dilnoza ayollardan chiqadi. Demak, ayollar molparast bo'lishadi. Shunaqa bu borada psixologlarimiz qanday fikrda ekanlar? Bizda hozir ikkita psixolog tashkil. Avvalambor ota-ona farzandi uchun jonini beradi, nafaqat pardasi. Endi pardani shunaqa deb hali to'ydan oldin qizi, ota-onasini dilini qilgandan keyin bundan keyin qanaqa hayot kechirishiga, o'sha qudalarni aralashishiga hech qanaqa bir anaqa yo'q. Masalan, nima deydi? Pardani
qilmasa, bundan keyingi hayot qanday kechadi? Agar o'sha qizni onasini qo'lida imkoniyati bo'lsa, u zo'r pardalardan qilgan bo'lardi. Shu imkoniyati bo'lmagandirki, shuni qilgandir. Kim ayiydi qizidan? Shuni deb quda parda yomon ekan deb dilxiralik qilib, qudalarini ko'yniga bir azor yetqisa, men o'ylaymanki, hozir bu yerda to'yni to'xtatish, to'xtatmaslik emas. Bu kichkina narsa, men psixolog sifatida aytaman, bu kichkina narsa hayot davomida bo'laveradi. Shundan chiqdimi? Davom etadi. Bu oxirigacha davom etadi. Arzimagan narsalardan chiqadi. Shuni o'ylash kerak. Yana men bitta tavsiya beramanki, qudalar to'ydan oldin gaplashib olsa, yaxshilab bir-birini tushunmasa, nima qilish kerak, nima qilish kerak emas tushunmasa, shunda yaxshiroq. Men o'zimning hayotimda shunaqa bo'lgan. Bu arzimagan narsa, lekin bu katta narsalarga olib keladi. Yana bir psixologimiz o'z fikrlari bor ekan. Nima deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham ayollar mol parasmi ekan? Men buni uzoqdan olib kelgan bo'lardim. Nimaga shunaqa bo'lib qolgan? O'z-o'zidan bo'lmagan bu narsa. Bizni buvlarimiz bittagina ko'ylak bilan katta bo'lishganda aslida o urush paytidagi buvlarimiz gapirib berishgan bittagina o'sha satin yoki bir yupungina ko'ylaklari bilan yuvib chayib o'shani bitta kiyib yurishganda nimaga shunaqa bo'lib qoldi hozirgi ayollar? Buni tarixi bor. Tarixda ayollar uyda o'tirishgan, erkaklar urushga ketishgan, o'sha paytda ocharchilikdan qiynalishgan. Bu o'sha ayollarning psixologiyasiga, DNKsiga o'tirib qolgan natijasida sekin-sekin bu rivojlanib ketdi keyinchalik. Lekin hozirga kelib Allohga shukrki, hozir aynan hozirgi paytda ancha yengillashdi. Biz paytimizda eslayman, hamma kelinlar qilardi. Kelinlarni uyga borsangiz to'ydan keyin qarzga botgan, yeyishga non yo'q, ovqat yo'q, qarzga narsa olgan shunaqa bo'lardi. Lekin hozir kuyovlarimiz o'sha g'ururlari yo'l qo'ymayapti bunga. Va mana yaqinda o'zimni ammamni qiz oldilar, ammam o'g'illar uylantirdilar. Deyarli o'sha pardasdan tashqari hammasini o'zlari qildilar. Gilamlarni ham o'zlari soldilar, mebellarni o'zlari qildilar, ko'ngillari xohlagan narsani oldilar. Endi psixologiya tarafda qanday ta'rif berasiz mana shunday ayollarga? Ya'ni molparas ayollarga demoqchilar. Bu ayollar avvalo hozirda, hozirni o'ylaydi-da. Mana hozir uyim to'lib qolsa, lekin diqqatni keyinga qaratish kerak, hozirga emas. Keyin baxtli bo'lsa, bu 2 yosh o'zi ham topib ketadi uni. O'sha narsaga qaratish kerak e'tiborni. Hozir shu onda uyini to'ldirib qo'ysa-yu yoki sarpa suruq, mana sarpa suruqlar bor, keladi, ketadi, sandiqda yotadi. U kerak emas. Nima deydi uni? Sarson sarpo deydi. Shunaqalar bilan to'ladi sandig'imiz. Aslida mana miya sandig'ini ilm bilan to'ldirish kerak. Aslida shu ilm, bilim, ma'naviyat, mana shu narsalar ortda qolib ketyapti-da. Lekin bilasizmi, to'y arafasida yugur-yugur qilayotgan qudalar baribir bu narsani o'ylab o'tirishmaydi. O'tirishmaydi. To'g'rimi, Gulxan opa, nima deysiz? To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Tezroq parda kelsin, tezroq to'y bo'lsin. Juda ham shoshib qolishadi. Endi to'y harakatlari kimgadir kimdir turtki beradi. Voy, mamnaqa qilibdi. O'sha turtki berayotganlar, ya'ni parda undagi bo'pti, o'zidan chiqib kelmaydi. Yonida kimdir gapiradi, qarindosh urug'lari. Kimdir gapiradi endi yonidagi askarlarda, endi qarindoshlar, ammalar, ishxonadagi xodimlari. Ishxonalar hamma kelib, voy, kelin nima mol yoyib ketdi deb qiziqishadi. Kimdir dushman kiradi, kimdir hamma qiziqishadi, o'z fikrini aytadi. Kimdir fikri o't insonga yoqib qoladi-da, voy, bitta fikr joyida. Lekin bilasizlarmi azizlarim, yana aytaman, to'y bu bayram, to'y bu xursandchilik. Mana udumlarimizni aytyapmiz, bizga qadimdan kelayotgan har bir udumlarni bizga yana kelajagimizga o'tkazishimiz kerak. Bizga kelib tirs etib bo'lib qo'ymasligimiz kerak. Biz o'sha udumlarimizni yana boyitib, yana chiroyli qilib, yana to'ldirib, yana qanaqangidir bir go'zal qilib kelajagimizga qoldirishimiz kerak, to'g'rimi? Mana biz bitta anaqalada xotinlarimiz hech qachon urushda yurgan bo'lsa, mana Buxorolarga bizlar ziyoratlarga borganda, o'tdi shuna rasmlarda ayollar to'ylarga qavat-qavat birinchi uzun ko'ynagini kiyin, butun kiyimlarini kiyib borgan ekan. Qadim bizani boylarimizni, bizani o'sha qadimimiz, bizani asriy merosimizni mana rasmlari bor Buxoroda, katta anaqada ayollarimizni kiyimlari, hamma tilla taqinchoqlarini taqib o'sha to'ylarga bor. Bu molparastlik emas.
Bu mol parasını emas. Urf odat deyik. Bu urf odat deylikmi, nima deylik? Buni bizani urf odatlarimizga havas qiladi. Chetdan kelganlar. Urf odatlarnichi bilasizmi? Janjalga aylantirayotgan bu ayollar hisoblanadi. Yo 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 yo. Endi bu shunaqangi bir kerak, bu kerak deyishadi. O'zi aslini olganda Yuri Gagarin bilasizmi nimaga oyga chiqqan? Xotini qizimizga sarfa qilish kerak degandan jahl qilib oyga chiqib ketgan ekan-da. Bizga yetib kelgan SMS'lar bor. Yulduz olib kelaman deb. U yulduz so'radi. Bizga taqdim etilgan SMS'lar bor aziz yurtdoshlar. Siz ham bugungi mavzu borasida fikrlaringiz bo'lsa, Telegram manzilimizga yo'llash imkoniyatiga egasiz. Assalomu alaykum. To'ydan oldin muammo chiqdimi? Demak, quda tomon mayda gap. Pastgash odamlar ekan. To'yni to'xtatib to'g'ri qilishibdi. Mayda gap odamlar to'ydan keyin ham mayda gapligini qilaveradi. Egasini ilasa itiga suyak tashlaydi degan gap bor. O'g'lini qarorini hurmat qilgan ona hech qachon kelinni mayda chuydasini gapirmay o'zi qilib berardi. O'zimi tajribamdan kelib chiqib aytaman, boshimdan svetilnikni bitta qilibsan, juft bo'lishi kerak edi deb meni o'zimga ta'ma qilgan qudam oxiri qizimni chiqishtirmay ajrashtirib yuborgan. O'sha ikkinchi svetilnik ovorayu sarson bo'lib qo'yishga joy topilmagan. Meni fikrim turmush buzilgandan ko'ra fotiha buzilgani to'g'riroq deysiz. Faqat Toshkent va Azimdami bunaqa sarpo suruq janjallar yoki viloyatlarda ham bo'ladimi? Bu borada hozir Zumratepadan eshitamiz. Zumratepa Andijonda bundan ham ahvol og'irroq deb eshitganman, to'g'rimi? Sarpo suruq borasida. Bilasizmi, har bir ota-ona farzandlariga sarpa yig'adi. 5 yoshdan tashlaydi, 6 yoshdan tashlasang ortadi, 7 yoshdan tashlasang yetadi degan maqollarimiz bor-da, shu bu xalqda orasidan kelib chiqqan. Lekin mana biz o'sha video nimani eshitdik, eshitirishdi. Meni fikrim bu. Misol uchun u Toshkentda yashaydimi, Andijonda yashaydimi, kechikka bir qishloqda yashaydimi, har bir insonda orzu havasi farzandiga bo'lgan. Kerak bo'lsa jonni beradi farzand uchun-da. Lekin mana to'ydan oldin mana shu muammo ko'tarilibdi, parda yoqmadi deshdi. Qudachilik ming yilchilik. Bitta parda bilan emas-ku. U uyda erkak bor, o'sha oilani boshlig'i, farzand o'g'li bor. U ayol o'sha o'zini turmush o'rtog'ini o'g'lini fikri bilan ish tutmagan meni bilishimcha-da. Erkaklar bu narsaga yo'l qo'ymaydi. Lekin shu ayol shu narsani parda yoqmadi degan gapni aytdimi? U boshqa gap, boshqa nimalarni ham kelib chiqaradi. Turmush qurgan taqdirda ham u uyda muammo umuman arimaydi. Chunki o'sha kelin borib tushadi, asab o'sha qaynanani gapini eshitadi, homilador bo'ladi, u homila ham yaxshi rivojlanib, rivojlanmasdan u uyda janjal, bola tug'iladi, bola nimjon tug'iladi, kasal undan battar bo'ladi. Zumratepa hozir to'yni to'xtatishyapti. Shu to'g'rimi? To'yni to'xtatish kerak. Chunki u o'sha turmush qurib, farzandli bo'lib ajragandan ko'ra o'sha fotihada ajragan yaxshi. Endi qarang, yana shunday gap bor, fotihasi buzilgan qizni ham kim olardi degan gap ham bor. Bunga nima deysiz? Yo'q, endi bilasizmi, hali qudachilik ming yilchilik. Lekin kelin olishda Amir Temur ham aytgan. Davlat siyosatini bir chetga surib, farzandlarimni o'sha 7 avlodini surishtirib kelin oldim degan. Bu fotiha buzildi degani, u qizda hayoti tugadi degani emas-ku. Aqlli odam to'g'ri hal qiladi bu narsani. U qizda aybi yo'q bu yerda. Mol boring ana farzand bilan ajrashgandan ko'ra, farzand bilan ajrashgandan ko'ra menimcha boshida yo'qotgan yaxshi. Sizga qo'shilmayman. U to'yini to'xtatsin degan gapingizga mutlaqo qo'shilmayman. O'sha parda yoqmagan qaynonaga tushuntirish kerak. Qarindosh urug'lar, erkaklar aralashib, bularni hayotini parda hal qilmaydi. Balkim kelajakda chiroyli hayot bo'lib ketar. To'yni to'xtatish mutlaqo bu chora emas. Bunaqa ayollarga bitta gapirib tushuntirib bo'lmaydi. Siz bitta narsani to'g'ri tushuning. Tushuntirib bo'lmaydi bu narsani. Bu kelib chiqishi shunaqa bu ayolning. Gap betta pardada emas. Agar o'sha bola chaqasini, qizini, o'sha kelinni, o'g'lini o'ylaganda pardadan mojaro chiqarmas edi. Mart bo'lsa o'zi xo'p bo'ladidir dedi, o'zini xohlagan pardasini ilib qo'yardi. Balkim bu yerda parda bahona bo'layotgandir. Mana o'ylashim bo'yicha Bobirjon, betta Ildiz katta pardada.
Demi o'sha quda bu kelinni xohlamayaptilar. Agar mana balkim o'sha pardani bahona qilayotgandirlar. Lekin hozir mana qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, yosh kattalar bor, mahallada raislar bor, mahallada ayollar komiteti bor, maslahatlash kerak, katta odamlar. Mana to'g'ri Zumrad ham to'g'ri aytdilar, mana uyda qaynana bor, qaynata bor, erkak kishilar bor. Har qalay vaziyatda ham erkak kishi ayolga tush kerak. Onasi nima qilyapsan? Men kelaveramanmi? Ertaga bularni baxti qanaqa bo'ladi? Seni pardang bilanmi? Ke, shu parda bo'lsa men o'zim qilib beray. O'zim aylanaysan, shu kelinim menga qiz bo'lib kelsin, shu baxtli bo'lsin farzandlarim degan niyatda qiladi. Boshqa kishi. Demak, erkakning roli yo'ki, shu gap aytilmagan, shu gap maslahat bo'lmagan. Erkak balki shu narsani bilmayotgandir. Xabari yo'qdir faqat. Xabari bor, hamma narsadan xabari bor. Agar farzandini hurmat qilmagan ona u kirib kelgan kelinni umuman hurmat qilmaydi. Farzandini hurmat qilmaydi, to'yni buzmaydi. Endi birov to'yini buzmaydi, iltimos. Yo'q, birovni to'yini buzmaydi, onajon. O'zbekona gap bor. Bo'lsin, to'y bo'lsin. Qo'yinglar psixologlar, ey psixologlar. Qo'yinglar. Hozir to'y bo'lsin deyapsizlar, to'y bo'lmasin deyapsizlar. Hozir keling, efir ortida bitta qarorga kelib olamiz. Bunga esa bizga reklama yordam beradi. Albatta, studiyamizda aziz muxlislarimiz sarpo janjali bo'lyapti. Agar qiziq bo'lsa, reklamadan keyin ham bizni ko'rishda davom eting. Do'stlar, gap chiqdi, tok shoumiz davom etmoqda. Yaxshiyamki reklama blokimiz tugadi. Unga qadar esa bu yerdagi ekspertlar bir-birlari bilan tortishib bir qarorga menimcha kelishdi. Unga qadar esa bir SMS yetib kelgan. Aynan ushbu SMS meni e'tiborimni tortdi. Otani o'rni bo'lish kerak. Bu xonadonda ayol ustun ekan. Bu ishni vaqtida to'xtatgan ma'qul. Qaynona molparast bo'lsa, keyinchalik yashashlarning hayotlarida umuman ahamiyati qolmaydi. Ajrashib oilalari buzilgandan ko'ra hozir ajrashganlar ma'qul deb SMS yo'llanibdi. Aziz muxlislarimiz, sizda qanday fikrlar bor? Agarda fikrlaringiz bor bo'lsa, bemalol SMS orqali yozishingiz mumkin bo'ladi. Telegram manzilimiz esa ekranlaringizda hozir. Sevropani fikrlarida fikrlarini eshitamiz. Marhamat. Ota gap molda, pardada emas. Gap bu yerda odam xarakterida ketyapti, dunyo qarashida, fikrida ketyapti, tushunchasida ketyapti. O'sha ota-ona ne niyatlar bilan chiroyli qilib o'sha pardani qilgan. Agar qo'lidan kelsa undan ham zo'rini qilgan bo'lardi. Lekin shuni qilgan. Lekin hurmat qilish kerakmi shu qizni? Sevara opa, hayotiy tajribangizdan kelib chiqib gapiring. Menga ham kelin taraf qilgan ba'zi bir narsalar yoqmagan edi. Masalan, menga ham yoqmagan bo'lishi mumkin o'sha kelin taraf. 15 yil oldin kelin qilganman, lekin men indamaganman, chunki kelinimni o'zim yaxshi ko'rib olganman. Hozir ham yaxshi ko'raman. Gap molda emas. Kerak bo'lsa o'shani o'g'lim qilib berdi o'sha narsalarni. Har bitta narsaga ahamiyat qilursak, o'zimizni dunyo qarashimizga moslashni talab qilursak, unda bu hayot bo'lmaydi. Unaqa demang, dunyo qarashi o'zgartirish mumkin. O'sha qaynonani nimasini, dunyo qarashini o'zgartirsa bo'ladi. Kim o'zgartiradi, Rahim opa? Bu yerda biz yoshlarni naryoqqa surib qo'yamiz. 2 yosh qiz bilan yigit bir-biriga qanaqa ular barbiga, balkin bir-birini sevishgandir, balkin bularga bu parda ahamiyatsiz narsadir. Xo'p, shu narsani nima uchun qaynona bilmayaptilar? Qaynonani bildirish uchun aytaman, u erkaklar ishga tushsin, aralashsin, mahalla ko'y, qarindosh urug'lar o'rtaga tushsin. Yo, sen bunaqa qilmagin, mamdo bo'lsin, to'yni to'xtatmagin deyish kerak. Bu ezgulik ish ku. To'ydan oldin mahallaga jar solish yaxshi emas, Rahim opa. Nima uchun endi qarindoshlar uchun muhokamaga aylanish kerak? Azizlarim, qaranglar-da, parda o'zi kimga kelyapti? Parda kelin uyiga kelyaptimi? U qaynona yotmasa u uyda. Mani qaynonam juda chiroyli gaplari bordi. Kelinni onasi qilsa, o'zini qiziga qiladi. O'zi qizi o'shandan bahramand bo'ladi. Chiroyli bo'lsa ham, xunuk bo'lsa ham, bir nima deydi, yaltiroq bo'lsa ham, skromniy bo'lsa ham. O'zimni ukamga kelin oldik. Juda ham skromniy qilishdi-da. Mani onamlarga yaltiroq parda yoqar ekan. Aytdiki, qanaqa yaltiroqlari yo'q. Keyin onajon dedim, bu xuddi qaynonamni andozasini olganman-ku. Onajon, bu keliningizning uyi. Sizniki emas. Sizning uyingizda o'zingizning pardalaringiz bor, chiroylikina, yaltiroqgina. U yerda mazza qilib yashavering. Kelin o'zini xohlagan uyida, xohlagan pardasida mazza qilib yashasin. U kelinniki, boyagi yangi kuyovniki. Ona sizni gapingizga quloq soldilarmi? Ha. Endi qarang-da, vaqt o'tadi. Haligi kelin
o'zini bir farosati bilan, o'zini tarbiyasi bilan haligi qaynananing ko'ynini olgandan keyin u parda bir pul bo'lib ketadi. Ko'rinmaydi umuman bu sarpola, bu mebellar hech qanaqa bir tiyinlik ahamiyatga ega bo'lmay qoladi. Ana kelin o'zini keyingi harakati bilan, mehribonligi bilan, chaqqonligi bilan qaynonasini ko'ynini olsa, pardani almashtirib olish hech gap emas. Rahim opa o'zi sarpo nima uchun qilinadi? Shu sarpasiz qiz uzatib bo'lmaydimi? Endi hozirgi vaqtga kelib chiqdi. Kelishib qilyapti shuni. Ilgari qudalarga qavat-qavat sarpolar, ana importinglarni ol, shunaqa deyishardi. Hozir qudalarga sarpo qilishdan qisqarib-qisqarib yo'qqa chiqyapti. Farida opa, qudalarni ko'nglini olish urf bo'lib ketganmi? Nima deysiz, bu to'g'rimi? Endichi bizada shunaqa qadriyatimiz bordi. Qudachilik ming yilchilik, qo'shnichilik bir yilchilik deydi. Har qanday qo'shni bo'lib borib yashashingiz mumkin. Endi qizingiz borgan joyda hali 40 yil salom berasan degan bizani uf odatlarimiz ham bor. O'sha necha azgina quda tomonga qiz uzatgan azgina sal bitta pog'ona pastga tushadi baribir. Chunki o'sha yerda qizim tinib tinchisin deydi. Mani o'zimni hayotimda ham shunaqa narsalar bo'ldi, bo'ldi. Men 6 ta to'y qilgan bo'lsam 2 ta 3 tasi shunaqa qaytalandi. Olmayman, bo'ldi, kerak emas menga. To'y to'xtasin degan paytim bo'ldi. Yana eshikdan kirib kelishdi. Yo'q, unaqa demang, mayli. Nima desangiz shu qizimiz bir-biriga ko'yina tushdi, xo'p deyim deganda qatti turdim, yo'q dedim. Lekin taqdir ekan bo'ldi. Mana baxtli yashashyapti. O'sha osmon degan pastga tushadi. Qachonki qizimizni tili shirin bo'lsa, nima bo'lsa xo'p bo'ladi desa hayot bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Farida opa aytayaptilarki, qiz taraf bir pog'ona pastda bo'lish kerak deyaptilar. Aynan mana shu sarpo suruq borasida ham shundaymi? Keyin nima uchun masalan shunday bir oila 18 yilmi, 19 yilmi, 20 yilmi bitta qizni asrab, avaylab, tarbiyalab kimnidir xonadoniga beryaptida, yana uni sarpo suruq ularni aytganini qilib yana qilib berish kerak. Endi qizingizda xavotir o'tirasizda. Qizim tinchmikan o'sha yerda? Hali poyla o'tirasiz, telefon qilarmikan, kelarmikan? To u yo'lga tushguncha ona bechara xavotirda o'tiradi baribir. Gulxon opa, ayollarni mana qarang. Sarpo kasalligidan ketkazish uchun, sarponi umuman unutishlar uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Hech nima qilib bo'lmaydi. Hozircha mana Sobirjon, endi hozir shunaqangi davrda. Avval atom asrida yashayotgan bo'lsak, hozir elektron asrida yashayapmiz. Lekin qanaqa asrda yashamaylik? Ayollar go'zallikka intiladi. Sarpa qilishi, maqtanishi, kiyinishi bizani egri qovurg'amiz. Bizani to'g'rilab bo'lmaydi. Sindirib qo'yasizlar. Bizi egri qovurg'a nima desanglar deveringlar, lekin to'y to'xtamasin. Qudalarni xafa qilmanglar. Ozodbek Nazarbekovga bitta narsa aytdi, to'xtab turinglar, psixologlar to'xtab turinglar. Psixologlar hozir to'yga kerak emas. Hozir to'yga qudalar, qudaposhalar hamma kerak. Hozir to'yga to'xtab turinglar. Sizlar keyin kerak bo'lasizlar. Mana qaranglar, shunaqangi yaqinda bir Toshkent shahar xotin-qizlar tadbirkorlik markazida men biznesdan dars beraman. O'tdi kashtachilik va zardo'zlik har xil anaqalar qilinadi. Bir qiz o'zi uzatildi. Endi buni aytib qo'yqalik, otlarni aytmayman. Lekin ular ham xuddi sizlar aytganda imkoniyati darajasi sal anaqa qilgan. Lekin biz o'sha mol yasatilganda kelib ko'rishsin ustozlari deyishdi. Dasturxonlarini shunaqa chiroyli kashtalar bilan o'zi tikibdi. Talinkalarni ustiga shunaqangi chiroyli salfetkalarga shunaqa chiroyli baxtli bo'lamiz. Mana shunaqangi o'zini tilaklarini yozibdi. Ko'z oldingizga keltiringlar. Pardalariga shunaqangi chiroyli anaqalar kashtalar tikkan va har bir kiyimiga o'zi o'sha qiz o'zi anaqalar zardo'zlik nima deydi o'sha osilma chog'larda otini bezak bergan bijuteriyalar. Bijuteriyalarni o'zi qo'llarida yasabdi. Quda xursand, ona xursand. Rahmat ustozlarga, bizlarga rahmat aytishyapti. Ko'rasizlarmi? Demak, turmushga chiqayotgan qizimiz ham o'zlari qilishlari kerak ekan deb balkim. Albatta, hunarli bo'lish kerak. O'sha joyda evini bilish kerak. Aytadi-yu, kelinimiz sepli va epli deydi. Yana bilasizmi, xalqimizda bir gap bor. Erkak zardali bo'lsa, ayol pardali bo'ladi deyishadi. Maslahatimiz, hurmatli erkaklar, ayollaringizga biroz qattiqroq bo'ling, bo'lmasa mana shunday mayda-chuyda sabablar bilan oilalar buzilish arafasida turibdi. Sevara opa, marhamat. Albatta, ming yillar davomida kelayotgan urf-odatimizni darrov yo'q qila olmaymiz. Lekin borgan sari bu narsa zamonaviy tus olayapti. Masalan, bizani davrimizda challarida mikrofonda sarpa sanalardi.
Bu ko'ylagi, bu kostyumi, bu ichki kiyimi juda bir xil 40 ta, 50 ta ekan deb ketilar. Har tugur shular yo'q bo'ldi. Zamonaviy hozir anaqaga, lekin hamma narsani ham chek-chegarasi bor. Chegarada kerakli narsani qilib, o'sha farzandlarimizga maqsad nima sarpadan? O'sha yosh oila qiynalmasin, o'zini yo'lini topib ketsin deyish maqsad. Ana shu maqsadda qilinsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir SMS yetib keldi. Assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari, bugungi mavzuda maslahatim. To'yni to'xtatish yaxshi. Bizning ham qarindoshimizda xuddi shunday voqea bo'lgan edi. Qarindoshimiz to'yni to'xtatishdi va natijada boshqasiga turmushga chiqdi. Baxtli yashayapti hozir deb yozibdilar. Boshida yaxshi bo'lmagan baribir oxirida yaxshi bo'lmaydi deb aytib turibdi. Dilnoza, bizga bir qancha SMS'lar yetib kelgan, bizga yo'llagan SMS'larni yuborgan yurtdoshlarimizni e'tiborlarini chetda qoldirmagan holda SMS'ga nazar qaratamiz. Bu sevgi degani o'tkinchi bir holat ekan. Shu mol dunyoni deb qaynanam mayli qayno otdan chiqishtirmay uydan haydadi. 4 oy bo'ldi, 2 ta bolam bilan ota uyimga kelib o'tiribman deb SMS taqdim etdi. Ana xolos. Yana bir SMS. Assalomu alaykum. Hammaga ofsinim qizini uzatdi, sarposini o'zi qildi. Sarpoga mebelga 30 million so'mdan ziyod pul ketgan, pardasi kalta bo'lib qolgan, boshqasini qildirdi, lekin hozir ajrashdi. Bu xarajatlar nima bo'ldi endi? Baribir qudan aytganini qildi. Natijada esa hayoti bo'lmadi deb. Yana bir ajoyib SMS yetib kelibdi. Kelinni sarposini olib, propiskani qo'ymaydi qudalar. Pardani gapirasizlar deb SMS yetib kelibdi. To'g'ri, to'g'ri aytishyapti. Bu alohida bir mavzu. Hozir bizning mavzuyimiz sarpo surug'lar haqida. Marg'ub opa, nima deysiz? Qudalarni aytganini qilish kerakmi bu borada? Shuncha nimalarni eshitdim. Mana hozir opalarimizni ham eshitdirman. Xudo xolasa men ham inshaalloh quda bo'laman degan niyatdaman. O'ylanib ham qoldim. Mol dunyo, men bitta narsani bilaman. Ustunmas. Eng kerakli 2 yoshi baxtini bersin. Sarpa suruv topiladi, parda ham topiladi, mebel ham topiladi. Eng kerakli 2 yosh baxtli bo'lish kerak. Men o'ylaymanki, ikkita qudandalar kelishilgan holatda hozir mana ko'rib turgan bo'lsalar ibrat bo'ladi. Shuncha chiroyli gaplar bo'ldi. Shuncha namunalar bo'ldi. Onaxonlarimizga gapirishdi. Baribir yosh katta onaxonlarni agar gaplarni qilsa, olsa, men o'ylaymanki, baribir 2 yosh baxtli bo'ladi. Ikki qudaga tilagim shu. Kelishilgan holatda hech qanaqa to'y buzilmasin. Ikki iloji boricha borganda, sovchilikka borayotganda bilib boramiz. Sovchilikka borayotganda surib surishtiramiz. Iloji boricha tey to'yini surishtiringlar. Bitta o'sha parda bilan agar baxtsiz bo'ladigan bo'lsa, men bu narsani baxt deb hisoblamayman. O'shancha o'ylaymanki, sarpasiru eng kerakli mas bu hayotda 2 yosh baxtli bo'lish kerak, sevib sevilish kerak. Bir-birligini ardoqlasa, qaynana qaynota ham, kelina ham, kuyov ham bir-birini hurmat qilib baxtli bo'lishadi. Bizga yo'llangan SMS'lardan biri boshqa millatlar, misol uchun ruslar sarpa, mebel, gilam, parda, tillalar ham qilmaydi-da, baxtlik yashaydi, dunyo kezadi. O'sha sarpa pullariga zo'r yashashadi deb SMS taqdim etib misol keltiribdilar. Xo'p, o'zbekchilikda parda muammosini umuman yo'qotib bo'lmas ekan. Ayollarni o'zgartirishi yo'l-yo'riqlari bormi? Chunki bizda bu o'zbekchilikda, millatchilik, o'zimizni musulmonchilikdan kelib chiqqan holatda mana hozirgi uylarni chiroyli qilib qo'yishadi, kelin tarafdan parda olib kel, mebel olib kel, buni olib kel deyishadi, lekin hozirgi vaziyatda unaqa narsa yo'q. Sababi mana hozir to'g'ri aytdilar Boburjon, o'rislarda nima uchun bu narsa? Chunki ularga baxt ahamiyat. Ularga boylik emas. Ularni turmushga chiqdimi, keyingi nimada etapda bular qatqadir bir dam olishadi. Biznes qilishadi. Farzandlarni kelajagini o'ylashadi. Endi shu o'rinda shunga o'xshash SMS keldi. Bir minut gapiring, shuni bir minut shunga javob bering. Ruslarda shunaqa, shuning uchun ular baxtli degan gap o'zi noo'rin. Chunki statistik ma'lumotlarga ko'raganda ruslarda ajrashish o'zbeklardan ko'proq. Bu bir. Ikkinchidan, tanganing ikki tomoni bor degani, bizani mana shu molparastligimiz, mana shu sarpo suruvlar ham ajrashishlarda katta rol o'ynar ekan. Masalan, shuncha pul ketkizdim to'yga, keyingi safar bunaqa pul bo'lmaydi menda deb, o'shaning uchun ham chidiydigan holatlar ham bo'lar ekan ajratmasdan. Endi hozir bu millatchilik bo'lyapti deysiz. U yomon tomonlarini
nima qatorda bitta yaxshi tomonlari ham bor. Hozir mana bizga bir SMS yetib kelgan, Dilnoza aynan ushbu SMSni o'qib eshitirasiz. Aynan Zumrad Apanov fikrlariga, assalomu alaykum. Men 10 yildan beri sarpa yig'dim. Ko'rpa deysizmi, idish deysizmi? Ba'zisi modadan qolib ketdi. Qizim chet elga o'zini yigitiga turmushga chiqib ketdi. Ana endi sarpolarni samolyotda berib yuboraymi? Nima qilsam ekan debdilar. Hali aytdilar-ku, chaqaloq tug'ilgandan keyin beshikka solgandan keyin sarpasini yig'ish kerak dedilar. Zumrad opa. Endi urf odatlarimiz qizimizga septa yig'ib beramiz-da. Qiz chiqarayotgan ona juda ham parosatini peshlash kerak-da. Mana qiziga o'sha 40 ta qilib ko'rpa yakan dos qilib beryapti. Boring ana idish tovoqlarni ham shunaqangi eng oxirgi modalarni hamma narsani qilib beryapti-da. Bitta onani gapi bilan o'sha qiz kelin bo'lib tushgan xonadan zaharga aylanib. Men qizimga hamma narsani qilib beryapman deydi. Bu psixologimiz aytgandek, Qudajon qilsangiz menga emas, qizingizga qiladi. Qizingiz qilib bergan to'shagingizni tagimga solsa o'tiraman, bo'lmasa o'zim to'shagimda o'tiraman degan qudalar ham bo'lyapti-da. Undan ko'ra shu ota-onalar bu 32 ta chish soqchi, undan chiqqan qoroqchiga ushlaydi. Ushlanadi. Shuning uchun bir-birini hurmat qilib, qudachilikni ham o'ziga yarasha o'sha urf odatlarini qilib, or-nomusni yuqori qo'yib, ochiq kam demasdan qudachilik qilish kerak. Uni yoshlar hayoti davomida to'ldirib boraveradi. Peshanasiga bersin deydi-ku. Yoshlarimizni peshanasiga bersin. Rahim opa, qarang, hozir aytayaptilar. Haqiqatan ham mana shu jumla juda ham ko'p oramizda. Qilsa qiziga qilibdi, nima qilibdi degan gapni aytishlari quda taraf to'g'rimi o'zi? To'g'ri. To'g'rimi? Biz ham masalan kelinni nima qilib kelgan bo'lsa, onasi munosib ko'rib shu holatda o'zini uyida turibdi, biz o'tga hech qanaqa bir foydalanmaymiz ham. Foydalanmaymiz ham, unga qarshilik yoki monilik ham bildirmaymiz. O'ziga yoqdimi bo'ldi. Endi men o'z fikrimda qolaman. Mana shu qahramonimiz ga nasihatim, maslahatim to'y bo'lsin. 2 yosh qo'sha qarisin. Bitta rol o'ynaydigan narsa mana bitta ekspertlar aytishyaptiki, qanaqa o'zgartiradi qaynonani fe'l-atvorini. Desa o'zgartirish mumkin. Bitta kelin yolg'iz kelinni chaqqonligi, epchilligi, mehribonligi, kelinni shirin so'zligi va mehr-oqibati tufayli shu xonadonda yaxshilik bo'ladi va qaynona ham o'z fikrini kelinga bir SMS yetib kelibdi. Assalomu alaykum. Qorni ochni to'ydirsa bo'ladi, lekin ko'zi ochni to'ydirib bo'lmaydi. Parda bilan odam baxtli bo'lib qolmaydi. Shuningdek, bo'lganda hamma pardani qimmatini qilgan bo'lardi. Nega yangi hayot boshlamoqchi bo'lib turgan farzandni baxtini o'ylamas ekan ayrim ota-onalar deb bizga SMS. Rahim opa, sizga savolim bor. Hozir juda ham ko'p SMS'lar yog'ilyapti va bu yerda o'tirgan ekspertlarimiz ham aytayaptilarki, bu mavzu tugamaydigan, sarpo suruv mavzusi tugamaydi. Lekin oramizda hozir quda taraf qilgan mebelmi, pardam yoki nimadir yoqmasdan e'tiroz bildirayotgan ayollarga qanday maslahat berardingiz? Nima qilishlar kerak? Fikrlardan qaytishlar uchun. Xalqimizda bitta maqol bor-da, ko'rpanga qarab oyoq uzat deydi. Har kim o'z holidan kelib chiqib, o'zining iqtisodiy ahvolidan kelib chiqib birinchidan quda bo'ladi. O'zining iqtisodiy ahvolidan, ma'naviy tomondan, ijtimoiy hayotdan kelib chiqib quda bo'lish kerak. Ana o'shanda qudalar bir-birini tushunadi, bir-biriga hech qachon qarshilik bildirib, janjalgacha olib bormaydi. Bir-biriga rozilik beradi. Bir-biriga mol dunyoda emasligini yaxshi tushunadi. 2 yoshning baxti kelajagi bu faqat parda yoki shunga o'xshash mayda narsalarga bog'liq emas. Mana ekspertlar buni juda ham yaxshi qilib takrorlashdi. Hayot. Demak, Rahim opa, siz o'zingizni fikringizda qolasiz. Fotiha buzilmasin, to'y bo'lsin degan fikrdasiz, to'g'rimi? Bizga yo'llangan SMS'lardan biri, assalomu alaykum. Menimcha qaynonaga o'g'lini tanlovi yoqmagan, bahona qidirayapti. Kelin bolaga sabr tilayman. Agarda erini sevsa, hali qaynonaning ko'p injiqliklariga dosh berishlari kerak deb. Sizni fikringizni davom ekan va yana bir SMS, assalomu alaykum, gap chiqdi. Ijodkorlari oddiy pardani o'zi almashtira olmagan yigit va onasi kelinni kelajakda ham yaxshi yashashiga imkon bermaydi. Pastkash odamlarga qiz bermagani to'g'ri deb SMS yo'llanibdi. To'g'ri, men o'ylaymanki, mana hozir mebel olib bergan qaynona pardani ham qilib beradilar. Shu bizani hozir xulosamizdan chiqqan holatda ko'rib turgan bo'lsalar, fikrimdan qaytdim.
pardaniyam olib beraman shu 2 yosh baxtli bo'lsin deb xulosa chiqarib to'y qiladi. Mana Marg'uba aytganidek, kelinglar, xudo poshshalar, endi xuddi o'zimiz ham hozir shuna qilib jimjitlikda to'y boshlandimi? To'yi davom ettiringlar. Kelin kuyov o'zi o'z yo'liga tushib ketadi. Keyin o'zi hayotlarini sekin-sekin mehribonlik qilib, qizi o'zi, kelayotgan kelini o'zi aqlli, mehnatkash, dono bo'lsalar, o'sha qaynanami, qayin bo'yimmi, o'sha uydagi har bir insonni ko'nglini topib, xo'p bo'ladi oyijon, xo'p bo'ladi dadajon, xo'p bo'ladi sultonim, arslonim deb o'sha uyda tup qo'yib, pale yozib ketishi faqat kelinimizda. Mehr muhabbat ila borsinlar. Sarpasi mehr bo'lsin. Sarpasi o'zlarini qilayotgan ishlari bo'lsin. To'g'rimi? Eng asosiysi bu kelayotgan kelinimizga qutli, barakali kelsin iloyim. To'y to'xtamasin. Uyiga kelib o'sha o'zlarini turmush o'rtoqlarini hurmat qilib, jonim, jahonim desinlar. Mehribon qaynanalarini onajonim desinlar. Ilon nimasidan chiqdi? Inidan chiqdi. Yaxshi gap bilan. Yaxshi so'z. Faqatgina kelin yaxshi so'zlarni gapirish kerakmi? Haligi qarsi boshqa bir sharoitga tushayotgan kelin hali hech kimni unchalik xarakterini yaxshi bilmaydi. Moslashib ketishi uchun qaynonasi, qaynotasi. Yo, albatta bu qarsiki qo'ldan chiqadi. Qaynana ham dono bo'lish kerak. Qaynana kelindan qancha yosh katta, o'rgatish kerak bilmaganlarini, boshqalarini. Qaynana ona bo'lish kerak, ikkinchi ona bo'lish kerak. Agar ayib qidiramansa, hammada ayib bor. O'sha kelinni ham kamchiliklarini bekitib, yaxshiliklarini oshirib, maqtab boshlasa, o'sha kelin ham juda chiroyli hayot davom ettiradi, kechiradi. Psixolog sifatida mana shu fikrlarni qaytarish uchun nima maslahat berar edingiz aynan molparast qudalarga? Şu o'rinda to'y qilish arafasidagi quda o'sha ikkita quda tarafga shunaqa degan bo'lardim. Odamlar nima deydi degan bir ustanovkangizni olib tashlang. Nima qilsangiz ham odamlar baribir gapiradi. Baribir gapiradi, topadi gap. Siz mana qarangda dunyo davlatlari kelishuv asosida kelishadi-da, davlatlar kelishyapti. Nimaga ikkita oila kelisha olmaydi? Kelishsa bo'ladi, imkonini qilib boyaga otani o'rnida tursa, ayol o'rnida tursa, oshib ketmasa bir-biridan qilsa bo'ladi. Ovozli murojaat yuborgan opamizga qanday maslahat berasiz? To'yni to'xtatishmi yoki bu yerda kelishuvni maslahat beraman. Borsin, ular ham inson, ular ham tushunishadi. Tushuntirishga harakat qilsin. Agar qadam tashaganda bu o'xshamasa, ko'ngildagidek bo'lmasa, qaytishga zo'r vaqt, zo'r imkoniyat. Hali qaytishga bor. To'yni to'xtatmadi, fatvo bera olmaymiz-da. Haqiqatan bizning qo'limizda emas. O'zlari uni baxti, shunaqangi baxti yugurib kelib turgandir ostonasida eshiklarini qoqib. O'zimizda-chi insonga xos bir xususiyatimiz bor. Ertalab har xil vaziyatda turamiz. Inson rosa o'zgaradi. To'r fasl o'zgarsa, inson har kun o'zgaradi. O'ziga kuchi yetmay qoladi ba'zan. Bosh og'riydi, boshqa qiladi. O'sha payt hech kimga gapi yoqmaydi. Lekin kelayotgan kelinimiz chiroyli kulib, muomala qilib tursa, balkim bu qaynona ham kimnidir gapiga quloq solib, mana shunday xatolik yo'l qo'ygan bo'lib, hozir afsonib o'tirganlari bo'lishi mumkin. O'shanchalik bunga benzin sepmasligimiz kerak. Kelinga ham bitta so'rab ko'rish kerak kelindan. Bir xil aytadiki, mayli men yashayveraman deydigan kelinlarimiz bor. Chunki mayli nima bo'lsa, men shu yerda yashayman. Chunki hali kuyov bilan maqbul bo'lsa bir-biriga, kelin yashab ketadi. Endi qaynananing bitta pardasi deb hayot buzish bu noto'g'ri narsa. Lekin shunaqa onalar borki, talab qilganda qo'shib otalar ham talab qiladigani bor. Bir ayol o'zi yig'lab kelgan. Onang anuni qilmadi deb haligi qaynataga qo'ymaydi kelinni. Bor opki, uni bor opki haligacha shu vaqtda ham shu oila bor. Boshidan bo'lgan oxirigacha bo'ladi. Qarang, shu haqda SMS yetib kelgan. Aytayaptilar. To'yni to'xtatish yaxshi emas. Erkaklar gaplashib olish kerak. Uyda erkak bormi o'zi? Erkaklar haqida ham gapirishsin. Agar uyda erkakni so'z o'tganda bunaqa mojaro bo'lmagan bo'lar edi. Yana Faridapa, bu oilaga Faridapa, Faridapa, Dilnoza. Yo'q, anaqa. Yo, to'xtanglar, o'rtoqlar. Men yana bitta imkoniyat berish kerak bu oilaga. Yana bitta imkoniyat. Yaxshilikcha ikkita quda gaplashib olishsin. U quda etsinlar. Mayli, vaqt davomida parda o'zgarar, lekin hozir imkoniyatimiz yo'q deb
gapirsa, agar u qudalar tushunib yo bo'ldi, tushundik desa, to'y bo'lursin. Yo bo'lmaydi, hozir pardani almashtirib ketinsa, bu hayot hayot bo'lmaydi. Yetti pushtini surishtirib, keyin bergin, keyin olgin degan bizani o'zbek maqolimiz bor. Shunga amal qilish kerak haqiqatda-da. To'g'ri, to'g'ri, parda pa, agar taqdiri qo'shilgan bo'lsa, yulduz yuzi qo'shilgan bo'lsa, to'y bo'ladi. Agar parda bilan o'lchayotgan bo'lsa, unda bilmadim. Aziz ekspertlar, jonli efirimiz tugashiga bir necha daqiqalar qoldi. Shuning uchun qisqa xulosalaringizni aytib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Zumrat opa, marhamat. Bilasizmi? Qudachilikda ham tenglik kerak. Hamma narsaga tenglik kerak. Psixologimiz aytgandek, ikkita davlatda bir-birini kelish uchun ham tenglik kerak. Shuncha och bola bilan to'q bola o'ynamaydi. To'q bola hech narsani o'ylamaydi. O'shanga qarab qudalar bir-birini tushunsagina qudalashsin. Bo'lmasa gap so'zi ko'paytirib yoshlarni zaharlash kerak emas. Boshdan birovning eshigini ochib otganda o'ylab ochish kerak edi. O'ziga mosini topish kerak edi. Hali sal kambag'alroq qiz olishadi, aqlli deydi-da, keyin beta talab qilishadi. Bu noto'g'ri narsa. Teng-tengi bilan tezak qopi bilan degan maqolimiz bor. İki yoş, baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Albatta to'y bo'lsin, faqat to'y bo'lsin. Hech qachon yarim yo'ldan qaytmaylar. Faqat to'y yor-yor etsin, to'g'rimi? Alla bolam deb kelasi yil peshiga olib kelsin. O'sha kulnani biz ham ko'raylik, chaqiraylik. O'sha pardalarning yonida rasmlarga tushsin. Albatta, albatta. Qudalar bir-birini tushunishga harakat qilishsin. Shu gapim. Sarpo ayollarimizni mol parazlikdan asrasin Xudoyim. Bugungi zamonga mos bo'lib, hammaga insof bersin, zamonga qarab qadam bossin. Bir narsani niyatlar menga juda ham yoqdi. Bir narsani unutib qo'yishyapti. Mana shu sarpo suruh muammosini olib chiqqan qaynonajonlar, xudalar, bugungi kunda eng avvalo inson uchun faqat sog'lik, to'g'rimi? Sog'likdan boshqa hech narsa muhim emas. Aziz yurtdoshlar, aynan bugungi ko'rsatuvimiz orqali kimdir o'ziga kerakli bo'lgan xulosani chiqarib olgan bo'lsa, biz maqsadimizga to'la to'kis erishgan hisoblanamiz. Haqiqatan ham parda, buyum, bu hech narsani hal qilmaydi. Eng asosiysi baxt. Baxtli bo'ling deymiz aziz muxlislar, yana jonli efirda ko'rishguncha salomat bo'ling. Omon bo'ling.